Salom do'stlar. Yana boshqa skinmi? Xo'p, salom do'stlar, sizlar bilan birga SRB Editor. Men nima qilishni bilmayapman. Gadoyim chiqib ketdi, shunga uxlamoqchiman. Oh. Qayerga kelib qoldim? Ye, qayer bu? Shu. Qayer bu yer? Ye, parkurdan o'tsang 10 million beraman deymi? Ye. O'tib ko'raylik. Ye, nimaga kirib ketdi? Mana o'tib ko'raylik qani. Ketdik. Qani boshladik o'tib boshlaymiz. Hoppa. Qani yana. Yana o'taylik, orqa surilamiz. Yana. Voy, yana o'tamiz. Hop. Yana, yana, yana. O, o'tdik. O. Endi bu yerga sakrasak bo'ldi. Ye, o'tdik mana. Yana parkur bor ekan, shundan o'tamiz. O. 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 Ortga surilamiz. O. Mana o'tdik, sakrasam bo'ldi. Vau, 10 million yoniga keldim. Ah, oyoqlarim og'rib ketdi. 10 million bilan kreditimni yopaman. Tezroq olib olay. Olib bo'ldim, kreditni to'lashga bankka boraman. Salom, kreditni to'lashga kelgandim. Puling bormi? Sandiqqa sol. Xo'p, mana solaman. Uzoqroqda uying bor, boraver. Xo'p, rahmat, men ketdim. Vau, bu uyimmi? Mana keldik, ichkarisiga kiray qani. Kiray. O, uxlayman endi. Kayf etib uxlasam ham bo'laveradi. Uxlayman. Xayr do'stlar. Iltimos, shuncha mehnatimizga obuna bo'lib keting.